Barchaga yana bir bor assalomu alaykum, qadrli do'stlar, obunachilar. Xudo xolasa bugun Ishtixon shahar Taxtabozor yonidan syomka qilamiz do'stlar, ya'ni MDF eshiklarimizni, yog'och ishlarimizni sizlarga tanishtirib o'tamiz. Albatta kanalga qo'llab-quvvatlab, like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringizlar do'stlar. Sizlar uchun qiziqarli videolarni chiqarib borishga harakat qilamiz. Video syomkalarni boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube obunachilari. Biz Ishtixon shahri MDF magazinidamiz. Birda hamma razmerdagi MDF eshiklarimizdan bor. Mana biz ko'rib turganimiz 220x110 santimetrlik MDF eshik, ichi to'liq yog'och. Zamok oyna hamma nimalarigacha qo'yib beramiz. Dastavka xizmatlari ham bor. Necha bo'ladi? Bular 950 ming so'mdan kami bor, kelishamiz. Necha? Bu razmerimiz 230x90 santimetrlik variant. Bunga ham zamok oyna hamma nimalarini qo'yib beramiz, aksessuarlari bo'ladi. Buni narxlari 800 ming so'mdan kelishamiz, kami bor. Ha, bu yog'och romlar akrastilda yasalgan, ichiga rezinalari bor. Oynalargacha qo'yib beramiz, kvadrat 300 ming so'mdan kami bor. Bular nechmi? Ha, bu eshigimiz 2x90 santimetrlik varianti. Korobkasi 4x8 qalin burilmaydigan rossiyski sasnadan bo'lgan, sakasnoy chiqqan. Narxi 750 ming so'mdan kelishamiz. Ha, ikkovi ham bir xil. Bu glyuxoy variant, oynasiz so'raganlar uchun. Bu ham narxi pastda bir xil, kami bor. Kelishamiz. Bu eshigimiz 2m/1.10 so'raganlar uchun zamok oyna hamma aksessuarlarni qo'yib beramiz. Ko'rib turganingizdek, korobkalari qalin variantda bo'lgan. Narxi 950 ming so'mdan kelishamiz, kami bor. Bular bitta. Ha, bu boya tanishtirgan 230x220x90. Haytek fason so'raganlar uchun mana bu haytek fasonda eshiklarimiz ham bor, ichi to'liq yog'ochda. Razmeri 2m/90, 2x220x90, hamma xadoy razmerlar hammasi bor. 2m/90lik buni narxi 750 ming so'mdan kelishamiz. Ha, ikkovi bir xil. Dastavka bo'lsa Samarqand bo'ylab hamma joyga bor. Narxlari arzon narxda qilib beramiz. Oynalik variant so'raganlar uchun oynalik variant seriya kulrang rangda ham bor. Bular narxlari 800 ming so'mdan kami bor. Eshigimizni razmeri 2m/1.10. Ha, ikkovi ham 2m/1.10, 2x220x230lik razmerlari ham bor. Orqasi bittasi oynasi. Ha, orqasidagi shu 2x20lik variant. Bularimiz 2x220x110lik ichi to'la yog'och variantda chiqqan, korobkalari quruq, MDF ham pressi ham qalinidan bo'lgan. Narxi 1 200 000 so'm kami bor. Razmeri aytdingiz. Ha, 2x220x130. Men malla mebelni svetda rangda so'raganlar uchun ham mebelni svetda ham bor. Hamma razmerlarda 2m/1.10, 2x230x1.90, bir tabaqa, ikki tabaqa hamma razmerda bor. Hozircha yo'lda ta'mirlash ketayotgani uchun ozroq chang bosgan. Buni ham chiroyli qilib, nima qilib yetkazib beramiz. Qancha? Bular narxlari 700 ming so'mdan kelishamiz, kami bor. Bu razmerlarimiz 2m/90 santimetrlik oynalik va oynasiz variantlari ham bor. Narxlari 650 ming so'mdan kelishamiz, oyna, zamok, hamma aksessuarlargacha qo'yib beramiz. Bu eshiklarimiz MDF'da birinchi chiqqan variantlari, juda ham qalin, korobkalari quruq, pishiq ishlangan, sifati ancha yuqori. 2x220x110, 2x230x110, faqatgina ikki tabaqa razmerlarimiz qolgan. Narxlari 1 million so'mdan kelishamiz, kami bor. Hamma aksessuarlargacha qo'yib beramiz. Jensi rangda so'raganlar uchun bu svetda ham bor. 2m/90, 2m/1.10, bir tabaqa, ikki tabaqa hamma variantlarda topib beramiz. Narxlari 650 ming so'm, ikki tabaqaliklarini ham kelishamiz. Mana mokri asfalt rangda so'raganlar uchun unaqa svetda ham topib beramiz. Hamma razmer, xadoy razmerlar hammasidan bor. Narxlari 950 ming so'm, 1 million so'm shu oraliqda kelishamiz.
Mana haytek eshiklarimizni seriya kulrang rangda so'raganlar uchun kulrang rangdan ham bor. Ulardan bir tabaqa, ikki tabaqa har xil variantlardan kelgan zamok, oyna ham aksessuarlarga chek qo'yib beramiz. Ikki tabaqalik variantlari 1 million so'mdan kelishamiz, kami bor. Ichi to'liq yog'och variantda. Bir tabaqaliklari 750 ming so'mdan ularni ham kelishamiz. Mana neobichni rang so'raganlar uchun bunaqa Buxareski karishnoy rangda ham bor. Bir tabaqa, ikki tabaqa har xil variantlardan topib beramiz. Zamok oyna ham aksessuarlarga chek qo'yib beramiz. Hozir ko'rib turganimiz 230 ga 90 santimetrlik variantimiz. Narxi 700 ming so'mdan kelishamiz, kami bor. Bu variantimiz 2 metrga 1.10 lik 2 tabaqa so'raganlar uchun narx 800 ming so'mdan kelishamiz. Mana bular 2 metrdan oynalik, oynasiz, xohlaganingizdan kelib tanlab olaverasizda. Narxi 650 ming so'mdan kami bor. Ha, bu baya jins svetda. Mana ochmalla so'raganlar uchun ochmalla ranglarimizda ham bor. Har xil razmerlarda bir tabaqa, ikki tabaqa topib beramiz. Zamok, oyna ham aksessuarlargacha qo'yib beramiz. Ular narxlari hozir ko'rib turganimiz 2 metrga 1.10 lik varianti narxi 800 ming so'mdan 750 ming so'm undan ham kamigacha qilib beramiz. Bu razmerimiz 220 ga 90 santimetrlik 1.10 so'raganlar uchun 2 tabaqalik variantimiz. Narxlari 800 ming so'mdan kami bor. Mana bular oq maloshli variantlarimiz 2 metrga 1.10 liklari. Zamok oynalargacha qo'yib beramiz. MDF'lar 6 lik MDF'dan bo'lgan. Korobkalar buralmaydi, juda quruq yog'ochdan bo'lgan. Narxlari 800 ming so'mdan kami bor. Bularni narxlariga kelib kelsa, bular ham 800 ming so'm narxi bir xil o'xshay, kelishamiz, kami bor. Mana buni bitta olik optim narxda. Mana bu haytek variant so'raganlar uchun 650 ming so'mdan optim narxda zamok oynalargacha qo'yib beramiz. Mana bu MDF romkalarini so'raganlar uchun MDF korobka, MDF romkalarimiz ham bor. Har xil xadoy razmerlarda topib beramiz. Narxlari arzon 650 ming 600 ming so'mga chek qo'yib beramiz. Zamok o'yini hamma narsa aksessuarlarni qo'yib beramiz. Bu razmerimiz 1.60 ga 1.40 variantda yasalgan. Narxi 650 ming so'mdan o'ynalarga chek qo'yib beramiz. Mana bunisi xuddi shu varianti, malla varianti. Malla rangdagi mebelni sveti so'raganlar uchun narxi 650 ming so'mdan. Kichkina razmer so'raganlar uchun kichkinaroq razmerda ham bor. Narxlari 600 ming so'mdan kami bor. Kelishamiz. Oynalargacha ham qo'yib beramiz. Stol so'raganlar uchun stol 6 kishilik variantlarimiz ham bor. Xohlagan rangingizda kelib tanlab olasizlar. Narxlari 950 ming so'mdan kami bor. Kelishamiz. Chorpiya so'raganlar uchun temir chorpiyalarimiz bor. Xohlasangiz poli ham temirdan bo'lgan varianti ham, yog'ochdan bo'lgan varianti ham bor. Xohlagan stilingizda stillarda yasab beraveramiz. Narxlari bu kichkina razmer 2.5 ga 2 metrlik varianti 2 million 400 ming so'm pollargacha ham qo'yib beramiz. Kelishamiz polning narxini. Mana bu yog'och pollik varianti 3 million 800 ming so'm. Adhod patxod aralashmagan hech qayeriga, hamma tomon to'liq profildan yasalgan kraskasi turistik garantiya 5 yilgacha qilib beramiz. Narxini yanada kelishamiz. Mana bu temir pollik varianti ham bor, narxi 3 million 800 ming so'm. Dastavka xizmatlarimiz ham bor, razmeri 2.5 ga 3 metr. Mana dush kabinalarini so'raganlar uchun dushlarimiz ham bor, arzon variantda. Narxlari 1 million 800 ming so'mdan kelishamiz, kami bor. Mana do'stlar, yog'och chorpiyalarimiz ham kelgan, razmeri 2.5 ga 3.5 metrlik razmerda bo'lgan, hamma tomoni yong'oqdan bo'lgan, stoykalari yong'oq to'liq, qolgan qismi sasna bir olib ketmaydigan yog'och, narxi 4 million 500 ming so'm kelishamiz, dastavka xizmati ham bor. Mana hurmatli do'stlar, narxlar bilan tanishib o'tyapmiz. Albatta kelishilgan narxlarda bo'ladi. Ilyarov kanalidan ko'rib murojaat qilaman desangiz,
Dastavka xizmatlari ham bor do'stlar. Ekrandan obilaga aloqaga chiqib o'rasa, bundan tashqari alyumin eshikromlar optim narxlarda ham sotiladi do'stlar. Bemalol kelib turib ko'rib, narxlarni kelishaverasizlar. Kelishgan narxlarda qilib beradi. Manzillarda aytdik do'stlar. Kanalga like bosib, bizni kuzatishda davom etingizlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.